Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi video yo'riqnomamiz UzAuto Motors'ga avtomashina olish bo'yicha shartnoma qilgan, biroq navbatni bilmayotgan fuqarolarimiz uchun kontent bo'ladi. Demak, odatdagidek biz MyGo.uz ilovasi orqali o'tamiz. Bu yerda ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz talab qilinadi. Ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lsangiz, kanalimizda aynan ro'yxatdan o'tish jarayonlari aks ettirilgan video yo'riqnoma mavjud. Shuni ko'rib, ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin bo'ladi. Xizmatlar yo'nalishi orqali transport degan sohaga o'tamiz va bu yerda UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatiga, demak, avtomobillarga navbatni tekshirish degan xizmati mavjud. Shu orqali o'tamiz. Xizmat bepul amalga oshiriladi va avtomatik tarzda hech qanday hujjat talab qilinmaydi. Demak, shundan so'ng xizmatdan foydalanish qilib, keyingi o'yinaga o'tamiz. Bu yerda bizda, demak, keyingi o'yinada jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqamini aks ettirgan va ikkita yo'nalish orqali turni tanlashga to'g'ri keladi. Bu birinchisi avtomobil navbatini tekshirish, keyingisi bo'lib to'lash holatini tekshirish. Bu demak, aksiya asosida xarid qilingan avtomobillar uchun nazorat tutilgan ekan. Demak, hozirgi holatda avtomobil navbatini tekshirish ustunini tanlaymiz va matematik amalni bajaramiz. Mavjud chiqqan o'yinimizda bizga yuqori qismda e'lon joylashtirildi. Aynan UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati orqali sotib olinadigan avtomobil ma'lumotlari topilmadi degan ustun chiqiryapti. Bu holatda biz aynan UzAuto Motors bilan shartnoma qilmaganmiz. Agar shartnoma qilgan taqdirimizda bu yerda navbatimizni aks ettirgan bo'lardi. Kontentimiz yoqqan bo'lsa, bizni minnatimizni qadrlasangiz, like bosib qo'llab-quvvatlang. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va aynan hayotingiz davomida zarur bo'lgan ma'lumotlarni kanalimizda mavjud yo'riqnomalar orqali bilib oling. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.